navbatdagi lavhamizda ham o'g'irlik haqida so'z boradi viloyatning o'zbekiston tumanida 2 nafar shaxs nexia avtomashinasini o'g'irlab ketishdi o'g'rilar mashinaning oynalarini tosh bilan urib sindirishadi va shundan so'ng uning ichiga o'tirib avtomobilni o'g'irlab ketishadi bu haqda ularning o'zlari muxbirimiz islom nishonovga so'zlab berishdi o'zbekiston tumanida yashovchi shartli ismlari soli va jalil bo'lgan yoshlar jinoyatga qo'l urdilar voyaga yetgan soli voyaga yetmagan hamrohi jalilni jinoyatga jalb etib u bilan o'zaro oldindan til biriktirib bir guruh bo'lgani holda transport vositasini olib qochish rejasini tuzadilar 2020 ming yigirmanchi yilning yigirma may kuni soat 23:00 larda o'zbekiston tumani sudi yonida turgan nexia rusumli avtomashinani kaliti o'zida turganligidan foydalanib uni olib qochishni maqsad qilishadi shu atrof atrofdan tosh bo'lagini olib avtomashinaning yon oynalarini sindirib eshiklarini ochishadi va transport vositasini olib qochib voqea joyidan g'oyib bo'lishadi mashinani voyaga yetgan soli boshqarib boradi shovvozlar xuddi o'zlari yangi mashinaga ega bo'lgandek furqat peshariq tumanlari va qo'qon shahri bo'ylab sayr qilib yurishadi ichki ishlar idoralari xodimlari tomonidan ayblanuvchilarning jinoiy faoliyatiga chek qo'yish maqsadida tezkor qidiruv tadbirlari olib boriladi o'tkazilgan tadbirlar davomida ayblanuvchilar transport vositasini boshqarib yurgan holatida aniqlanib ularni ortidan tushilgan ayblanuvchilar tomonidan o'zlarini qidiruvda yurganligini bilgandan so'ng ular o'zbekiston tumani tovush mahalla fuqarolar yig'ini yangi hayot qishlog'idagi dala maydonlariga jabrlanuvchini transport vositasini tashlab voqea joyidan qochib yashirinishgan bu tarafdan keldik moy mm mana -hmm. bu yog'ida yo'l tugab qoldi mashinani shu yerda tashladik Men bu tarafga qochib ketdik keyinchalik olib borilgan qidiruv tadbirlari davomida ayblanuvchilar <laughs> aniqlanib ichki ishlar idoralariga olib kelinadi voyaga yetgan ayblanuvchiga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 127 moddasi uchinchi qismi ya'ni voyaga yetmagani jinoyatga jalb qilish hamda 267 moddasi ikkinchi qismi b bandi bilan ayb e'lon qilinib unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan shuningdek voyaga yetmagan shartli ismi jalil bo'lgan fuqaroga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz oltmish yettinchi moddasi ikkinchi qismi b bandidagi bir guruh shaxslar bilan o'zaro oldindan til biriktirib transport vositasini olib qochish jinoyatini sodir etganlikda ayb e'lon qilinib unga nisbatan uy qamog'i tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda